Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Avtomat korobka Gentra izlab yurganlar uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan, краска lar родной. Aybini ham aytib o'tamiz сразу ina. Краска si ko'p chiqqan, lekin hech ishlatilmagan, shu durishida turibdi. Yumshoq balonlar qo'yilgan, mashina идеальный состояние da, тонировка ruxsatnomalari bor, rullar qo'yilgan, tablosi shina bo'lgan, 118 ming пробег yurib turibdi. Чехол lari bor ina. Tozasidan qo'ydik o'zlarimiz. Ikkinchi поколение metallar ham bor. Запаска lar ham o'zlari joyida, mazza turibdi. Mashinamiz narxi esa 135 million so'mdan kelishiladi. Avtokredit faqat Xorazm propiskaga chiqadi. Barter bor, naqd pul bo'lsa ustida kelishiladi albatta. Video ostida telefon nomerlarimiz, qiziquvchi bo'lsa bemalol bog'lanib kelaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.